Bugungi kunda O'zbekistonda talasemiya bilan kasallangan 400 dan ortiq bola bor. Talasemiya kasalligi gemoglobinning tuzilishi va funksiyasining buzilishiga olib keladigan noyob irsiy kasallikdir. Hozirda viloyatda 40 ga yaqin fuqarolar ushbu kasallikdan aziyat chekmoqda. Bemorlar va ularning oila a'zolariga yordam ko'rsatish maqsadida Tasnim Med davolash diagnostika markazi tomonidan Samarqandga turkiyalik shifokorlar olib kelinib, fuqarolar tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Klinika bir necha yildan buyon xorijiy tibbiyot muassasalari bilan hamkorlik qilib, tibbiyotning turli yo'nalishlarida aloqa va tajriba o'rnatib kelmoqda. Yana bir taklif etilgan mutaxassis turkiyalik bolalar gematologi Tunji Fiskin. 28 yildan ortiq tajribaga ega shifokor qon kasalligi bilan og'rigan o'zbekistonlik bemorlarni bepul ko'rikdan o'tkazdi. O'zbekistonda, Samarqandda, buradaki yurtingizda, xususan Samarqandda ekanligimdan juda xursandman. O'zbekiston va Turkiyani do'stlik va qardoshlik rishtalari birlashtirib turadi. Biz bir qancha bemorlarni ko'rikdan o'tkazdik va ularning ahvolini kuzatib, ishonch bilan aytish mumkinki, o'zbekistonlik hamkasblarim ularning sog'lig'ini yaxshi kuzatib borishdi. Tashrifimizdan maqsad talasemiyani samarali davolashning umumiy yechimlarini topishdan iborat. Bundan 30 yil oldin Turkiyada ham kasallikni davolashda yetarlicha tajribaga ega emas edi. Endi ham masi boshqacha. Talasemiya uchun yagona va to'g'ri yechim bu suyak iligi transplantatsiyasi, boshqa yo'l yo'q. Turkiyada, masalan, homiladorlikning birinchi oylarida ayollarda ushbu kasallikning paydo bo'lishini oldini olish uchun talasemiyani aniqlash uchun umumiy qon tekshiruvi o'tkaziladi. Agar biz 5 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalarda talasemiya tashxisini qo'ysak, darhol jarrohlik amaliyotini tavsiya qilamiz. Buni kechiktirish mumkin emas. Chiqdik, biz faqat shu ilik ko'chirishni qilish kerak ekan ertaroq. Bolani ahvoli 5 yoshgacha nima bo'lib turadi deyapti. 5 yoshgacha garantiyasi yaxshi deyapti, bilasanmi? 5 yoshdan keyin uje foiz kamayib ketaveradi-da. Taloqlariga uje nagruzka tushib, jigarlariga nagruzka tushib. Respublikamizda har yili 10-12 nafarga yaqin talasemiya bilan kasallangan bemor ro'yxatga olinadi. O'tgan yili O'zbekistonda ilk bor Samarqand viloyatida talasemiya jamg'armasi tashkil etildi. Samarqandda talasemiya jamg'armasining ochilishida asosiy tashabbuskor Firuz Davronov bo'ldi. Bu talasemiya xastaligi, ya'ni diagnozi asosiy qarindoshlik nikohidan oqibatidan kelib chiqadi. Irsiy gemolitik anemiya hisoblanadi, ya'ni ilik ko'migi sus ishlashi natijasida qonni organizmda yetarli darajada ta'minlab ololmaydi. Fondimiz 2021 yil 11 sentyabrda tashkil qilingan bo'lib, respublika miqyosida, ya'ni bunga barcha viloyatlar bolalarimiz 341 nafarni o'zi tashkil qiladi va bu fond Samarqand viloyati bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazining qoshida tashkil etilgan, fond ofisi shu yerda joylashgan va hozirda fondimizda 341 nafar nimalarimiz, bemor talasemiyalarimiz bor. Tasnim Med davolash diagnostika markazi 2 yildan buyon faoliyat yuritmoqda. Qisqa vaqt ichida klinika xalqaro miqyosda obro' e'tibor qozondi va tibbiyot hamjamiyatining obro'siga erishdi. Respublikaning barcha viloyatlaridan aholi yordam so'rab markazga murojaat qiladi. Bu yerda tajribali va malakali tibbiyot xodimlari jamlangan. 2 yilning ichiga biz bemorlarni ko'rib, o'shalarning savollariga javob topishga harakat qilib, izlanib, shu orqali Medical Park korporatsiya bilan aloqa chiqdik. Turkiya klinikalari bilan 2 yildan beri shartnomani 1 yil oldin shartnomani tuzdik. 1 yil oldin shartnomani tuzganimizdan keyin har bir oy, 2 oy ichiga turk mutaxassislarni chaqiryapmiz o'zimizga. O'zimizni vrachlarimiz o'sha Turkiya davlatiga Medical Park klinikalariga, gospitallarga borib tajribani oshib kelyaptilar. Markazda respublikamizning turli viloyatlarida istiqomat qiluvchi 100 ga yaqin kishi turkiyalik shifokor tomonidan bepul ko'rikdan o'tkazilib, ularga kerakli tavsiyalar berildi.